Hurmatli kitobxonlar, qo'limda Alisher Navoiyning Nasoim ul Muhabbat, Hikoyat va hidoyatlar nomli kitobi turibdi. Nasoim ul Muhabbatning to'liq nomi Nasoim ul Muhabbat min Shamoim il Futuvat, ya'ni mardlik iforini taratuvchi muhabbat nasmlari bo'lib, milodiy 1495-1496 yillarda yozilgan. Navoiy tanlagan hikoyat va rivoyatlarda ilohiy axloqni kasb etgan, dunyoning arzimas manfaatlari ustidan g'olib chiqqan, muhabbat va ma'rifat kuychilari bo'lgan 770 avliyoning hayotidan ibratli hikoyatlar, o'gitlar va rivoyatlardan namunalar keltirilgan. Navoiy bu kitobni o'qish orqali dunyoning o'tkinchi ekanligi, halolligi gumon bo'lgan luqmalardan tiyilish, tiriklikka shukrona aytish, go'zal axloq odob egasi bo'lishga, avliyolar va valiylar timsolida insonlarni ulardan o'rnak olishga da'vat etgan. Hozir sizlarga bir rivoyatni o'qib bermoqchiman. Ismoil Dabbos dediki, haj niyatida safarga chiqib, Sherozga yetishdim. Bir masjidga kirdim. Shayx Mo'minni ko'rdimki, o'tirib hirqasiga yamoq solardi. Salom qildim va o'tirdim. Mendan so'radi: "Ne niyating bor?" "Haj niyatim bor." "Onang bormi?" "Bor." "Qaytib onang xizmatiga bor." Bu so'z menga xush kelmas edi. Shunda u: "Nega to'lg'onasan? Men bosh yalang, oyoq yalang, yolg'iz va ozuqasiz 50 marta haj qilganman. Barchasini savobini senga berdim. Sen onang ko'ngli shodligini menga ber." Hurmatli kitobxonlar, xulosa qilish o'zingizga havola. Barchangizga ushbu kitobni o'qishni tavsiya etaman.